Kartingga pul tushdi, o'rtoq. Yaqinlardan yig'olganimiz 70 million bo'ldi. Xudo xohlasa yetib qolar. San siqilavermagin. Oilaga tezroq donor topib, ulgurishing kerak. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Oilani ehtiyot qilgin. Rahmat, o'rtoq. Alo. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Va alaykum assalom. Foydalanayotgan kartangiz bankimiz tomonidan omadli mijoz aksiyasida g'olib bo'lib, 2 million so'm pul mukofotiga ega bo'ldingiz. Yo'q, zo'ru. Albatta, hurmatli mijoz, mukofotni qo'lga kiritish uchun karta raqamingiz va amal qilish muddati kerak bo'ladi. Hozirda 8600 8600 26 28 amal qilish muddatini ham aytib yuboring. 10 26. SMS xabar bordimi? Xos. 157 13. Bo'ldi, hozir pul tushadi. Xo'p bo'ladi, rahmat. Tushdi! Hisobingizdan 72 million yechib olindi. Necha pul bor ekan? 72 million. Mana qanaqa pul topish kerak. Ya odamlar ham sodda. Etinsa yetaveradi. Аппарат абонента, возможно, выключен или находится вне зоны обслуживания сети. The subscriber's phone Yana bor? Bor. Davay. Ukam o'zi tortilib yotdi, bo'lganda berardim, bilasan o'zing. E o'rtoq, pul qayerdan? O'zim topa olmay yuribman pulni. Bo'lsa bilasan-u. Yo'q o'rtoq, uzr, hozir umuman iloji yo'q. O'rtoq, kecha so'ramaysanmi? Pul hozir vahshiy yonimda yo'q. Ertalab yetarlicha pulim bor edi. Firibgarlikka uchrab hamma pulimni o'g'irlatib qo'ydim. Kuni bo'yi so'ramagan odamim qolmadi. Topolmadim. Doktor, ertalabgacha yana bir kun ushlab tura olamizmi? Kechasi bilan qidirib bo'lsa ham topaman o'sha pulni. Iltimos. Ertalab olib kelganingizda balki ulgurarmidik. Nima deganingiz? Intizor bo'lib kutdilar sizni. Kelishingizdan 5 daqiqa oldin jonlari uzildi. Ozgina ulgurmadik. Oyi. Omadli mijoz. Kechirasiz, sizni bankdan eslatib Bugungi 5-chisimi уже? Ulgurmadim, oyi. Endi mana bunaqa qilamiz, qara. Giveawaydan g'olib bo'ldingiz, karta.